70 75 Surxondaryo, Qashqadaryo, aloqaga chiqaverasizlar. Mana, arzon narxlarda, 5000 rubldan iborat. Прямой avtobusda хозяин larni nomerlarini qoldiramiz. Ekranlarga ishonchli nomerlar qoldiramiz. Behijolat aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar mana. Ketayotgan jarayonlari. Layklarni urib, подписка lar bosinglar mana, aka-ukalar. Четкий состояние dagi avtobuslar. Yaxshimi, tog'a, avtobus? 3 kunda olib kirib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Chiqaverasizlar, aka-ukalar, mana. Avtobuslar идеальный состояние dagi avtobuslar. Layklarni urib, подписка lar bosinglar, tanish bilishlarga uzatinglar. Tashqi holatlari. Bagajlar абсолютно бесплатный, aka-ukalar. 80 kilo, 90 kilo bagajlar bilan olib kelishinglar mumkin. Layklarni urib, подписка lar bosib, Золотой Koronadan qarzi bor aka-ukalar ham ketaveradi behijolat. Arzon narxlarda biz bilan bog'lansanglar, 5000 rubldan iborat. 005 nomerlar, самый старший odamlar nomerlari, aka-ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.